assalomu alaykum bizni kuzatib boruvchi do'stlar bugungi videoroligimiz oyoq tirnoqlardagi zamburug'larni ketkazish yo'lining xalqona 3 ta turini aytib o'taman agar videoroligimiz sizga manzur kelsa kanalimizga a'zo bo'lishni layk like, tugmachasini bosib kommentariyada o'z fikr va izohlaringizni qoldirishni unutmang oyoq tirnoqlardagi zamburug' eng keng tarqalgan kasallik bo'lib bu kasallikning belgilari barmoqlarning shishi sarg'ayishi tirnoqlarning yallig'lanishi va uvalanishi kabilar bilan kechadi infeksiya ancha tez tarqaladi va og'riq hissini ham keltirib chiqaradi agar odamning immun tizimi zaif bo'lsa oyoq kaftlari haddan tashqari ko'p terlasa shuningdek muntazam ravishda oyoq gigiyenasiga rioya qilinmasa bu kasallik avj olishiga sabab bo'ladi zamburug o'z vaqtida davolanishni talab qiladi chunki u tirnoqlarning butunligini yo'qolishiga olib kelishi mumkin bo'ladi tirnoqdagi zamburug'larni davolashning ba'zi usullarini bugungi videorolik orqali sizga aytib o'tmoqchiman agar videomiz yoqsa sizdan podpisatsiya va layk tugmachasini bosishni so'rab qolamiz birinchi davo choralarimizdan birini sizga aytib o'taman buning uchun bizga iste'mol sodasi va natriy bronat kerak bo'ladi iste'mol sodasi zamburug'ni davolashning eng arzon va samarali vositalari bo'lib hisoblanadi shuningdek u oyoqdagi yoqimsiz hidlarni ham yo'qotadi natriy bronat kasallikni davolashga yordam beruvchi tabiiy ishqor bo'lib hisoblanadi agar siz soda va natriy bironantni aralashtirib uni hafta davomida bir kunda ikki mahal zararlangan tirnoqlarga surgasangiz tez kunlarda zamburug'lardan qutulasiz va iste'mol sodasini oyoq kiyimingizga sepib keyin uni kiysangiz ham maqsadga muvofiq bo'ladi yuqorida aytib o'tganimdek oyoq hidlanishini oldini olishga juda katta yordam beradi ikkinchi davo choramizni amalga oshirish uchun bizga aptekadan mahsulot kerak bo'ladi bu apelsin yog'i bo'lib hisoblanadi apelsin yog'i ham zamburg'ga qarshi tabiiy vosita bo'lib hisoblanadi har kuni tirnoqlarga bu yog'ning bir tomchisini suring agar teringiz ta'sirchan bo'lsa unda allergik ta'sirlar kuzatilishi mumkin bo'ladi unga biroz zaytun yog'i qo'shish mumkin bo'ladi boshida sizda apelsin yog'iga allergiya yo'qligini tekshirib ko'ring tekshirish usuli uchun oyog'ingiz kaftini yoki qo'lingiz kaftini ozroqgina tilib ko'ring va tilingan joyga sekingina shu masladan quying agar shu maslaga qizarish yoki biron xil donachalar va toshmalar bo'lmasa sizda allergiya yo'qligi kuzatiladi allergiya yo'qligini tekshirib olganingizdan keyin siz bemalol buni har kuni oyog'ingizga 1-2 tomchidan tomizib davo chorasini amalga oshirsangiz bo'ladi uchinchi davo choramizga ham yuqorida aytib o'tgan ikkinchi davo choramizdagiga o'xshab siz dorixonalardan dori olib foydalanishingiz mumkin bo'ladi bu choy daraxt yog'i bo'lib hisoblanadi choy daraxt yog'i antiseptik va zamburg'iga qarshi kurashuvchi samarali vosita bo'ladi bu yog'ni tinoqlaringizga suring singishini kuting va singib bo'lgandan keyin o'n daqiqadan keyin quruq tish chotkasi bilan yaxshilab ishqalab tashlang choy daraxti yog'ini ham bodom yoki zaytun yog'lari bilan aralashtirib surtishingiz mumkin bo'ladi zamburug' infeksiyaning oldini olish uchun eng kuchayishiga qarshi kurashishning eng yaxshi vositasidir agar siz tirnoqlaringizdagi zamburug'ni o'z vaqtida davolash bilan shug'ullansangiz unda o'zingizni bu kasallikning noxush oqibatlaridan himoyalagan bo'lasiz sizga yana qo'shimcha sifatda ham ma'lum bir dorilarni aytib o'taman mana shu rasmda ko'rsatilgan mikosan dorisi ham zamburug'larga qarshi juda yaxshi foyda beradi buni ham yuqorida aytib o'tganimdek oyog'ingizga surtib qo'yasiz bu ham zamburug'larga qarshi juda yaxshi foyda beradi bugungi videoroligimiz shulardan iborat edi videomiz manzur bo'lgan bo'lsa kanalimizga a'zo bo'lishni layk tugmachasini bosib kommentariyada izoh qoldirishni unutmang